Endi sizga savol. Siz o'ziz sahih hadislarni olasizmi yo'q? Qur'onga tushgan hadisni olamiz albatta. Nima shunacha deysiz? Farhodning gapi o'yini bu. To'g'ri aytingiz. 100% olasizmi yo'qmi? Yo'q. Qur'onga tushmagan hadis qayerdan aytasiz? Qur'onni o'qiyapmiz-ku, Qur'onni ko'ryapmiz. Arabchani tafsir qila olasizmi? Tarjimani o'qiysizda? Farhod ham shunday deyapti. Bitta tarjimani o'qigan, 100 xil tarjima bor bu yerda. Bitta tarjimani shu shuni Qur'on deb yuribdi. Bu tarjima, bu Qur'on emas birinchidan. O'shanga tushsa olaman deyishlik ham o'zi munofiqlarning o'yini. Sahih hadisni 100% olaman deyish kerak iymonli odam. Sahih hadisni olmayman degan odam kofir bo'ladi. Shuni bilib olinglar. Bilmagan bo'lsalar. Yana bitta savol. Iymon e'tiqodda bir xil bo'lish uchun hammamiz Sahih Buxoriyni olmasligimiz kerakmi? Nima qilishimiz? Sahih Buxoriyni olmayman degan odam bilan ham birga yuraverishimiz kerak. Qur'onga tushmasligini siz o'zingiz hal qilasizmi, men hal qilaman. Aslida hamma hadis Qur'onga tushadi. Chunki bu joyi keldi-da. Chunki bu sahih hadislar hammasi Rasululloh Nodir. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hayotlari bu. O'sha Qur'onning tafsiri aslida. Hamma hadis sahih hadislar. Hammasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotlari, u tafsiri, u bizning aqlimizga to'g'ri kelishi bu. To'g'ri kelmasligi bor. Uni bir xil joylarda to'g'ri kelmasligi mumkin. Lekin bizning aqlimizda, lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotlari bo'lgani uchun biz uni bir xil hadislar bor, siz qabul qila olmaysiz. Bir xil oyatlar bor. Agar biz aqlimizga solsak Qur'onni, aqlimizga solsak hadisni, biz adashib ketamiz. Bizda o'sha ergashishimiz kerak bo'lgan sahih ishonchlimi bo'ldi. Hozir ham o'zbekcha tarjimani qayerdan oldi? Qaysidir bittasi u ham arabchasi zo'r emas-ku. Hamma zo'r emas-ku. Alovuddin Mansurniki bor. Endi ularnikini olsak, bu yerda siz o'qib yurganligiga to'g'ri kelmasa, Qur'on boshqacha bo'lib qoladi endi. Agar unaqa qiladigan bo'lsak, o'zimizni arabchani zo'r o'rganishimiz kerak, yaxshilab o'zini tushunadigan bo'lishimiz kerak. Keyin gapirsak bo'ladi. Hadis Qur'on hadisga tushyapti, tushmayapti. Ana o'shanda adolatli bo'ladi. Hozir biz o'zbekcha tarjimani o'qib olib, tushyapti, tushmayapti deyishimiz bu noto'g'ri bu.